Tirchiq davlat pedagogika universiteti tayanch doktoranti yosh olima sarvinoz tirkashevani taklif qilganmiz assalomu alaykum assalomu alaykum sarvinoz xush kelibsiz jonli efirda xush ko'rdik sizga bayram muborak bo'lsin hamkasbim aytib o'tganlardek, yosh olima qizlarning bayrami demak xalqaro miqyosdagi tabriklaymiz kayfiyatlaringiz yaxshimi yaxshi a'lo darajada a'lo darajada qadrli muxlislar ma'lumot o'rnida aytib o'taylik sarvinoz shu kunga qadar 44 ta turdagi yangi organik birikmalar sintez <invecex2> qilgan u tomonidan sintez qilingan to'rtta yangi kimyoviy birikmalar butun jahon kambridje xalqaro bazasiga kiritilgan va mualliflik guvohnomasi berilgan bundan tashqari sarvinoz sintez qilgan ikkita kimyoviy moddalar bugungi kunda respublikamizdagi ishlab chiqarish korxonalarida ingibitorlar sifatida amaliyotga joriy qilingan sarvinoz yana bir bor xush ko'rdik shu kunlarda ayrim terminal Uh, atsetelen uh, spirtlarining kimyoviy uh, o'rganishlar va biologik xossalari ya'ni o'zgarishlar uh, va biologik xossalar mavzusida ilmiy ish yozayotgan ekansiz uning mm -hmm. ahamiyati dolzarbligi haqida gapirib uh, bersangiz bizga rahmat uh, bugungi kunda dunyoda yangi innovatsion texnologiyalarni joriy qilish orqali mm -hmm. neft gaz mahsulotlari asosida Uh, yuqori ehtiyojga ega bo'lgan kimyoviy birikmalarni ishlab chiqarishga bo'lgan talab yildan yilga ortib bormoqda bu esa o'z navbatida neft kimyosi va nozik organik sintez asosida <coughs> noyob uh, preparatlar tayyorlash va ularni ishlab chiqarishga joriy etish bo'yicha keng miqyosda o'rganishlarni taqozo qiladi uh, aynan shu astilin birikmalariga to'xtalishimiz sabab astilin birikmalar kimyosi organ kimyoning eng muhim yo'nalishlaridan hisoblanadi bu borada astilin spirtlarni tanlashimizga sabab ularning tarkibida o'sha to'yinmagan uchbog' bo'lishi hamda gidrosguruhlarning bo'lishi bir necha reaksion markazlarni hosil qilganligi va ular negizida turli xil faol biologik aktivlikka ega bo'lgan yangi mahsulotlar ishlab chiqarish imkoniyatini berishini nazarda tutib biza ushbu preparatni tanlab olganmiz moddalarni asosiy bu borada ishlab oldimizga qo'ygan vazifalarimiz shundan iboratki bizspirtlarni sintezini yangicha usullarini ishlab chiqish va sintez qilingan organik birikmalarni fizik kimyoviy va biologik xossalarni o'rganish va ularning noyob xossalarni aniqlagan holda tibbiyotda farmasevtikada turli xil o'sha kimyo sanoatlarida muhim bo'lgan garmonlar vitaminlar antibiotiklar yoki polimerlar shuningdek laklar va bo'yoqlar ishlab chiqarishga tashkil etish va ularni amaliyotga maqsadli qo'llashni yo'naltirishga asosiy vazifa deb tanlab olganmiz juda jud ilmiy ishingiz juda ham qiziqarli hattoki nomi ham qarang insonda qiziqish uyg'otadi atitilen spirtlar qanday spirtlar ekan degan xayolga bordim to'g'risi va umuman yurtimizda qanday yurtimizga umuman qaysi sohaga foydasi tegadi sizni ilmiy ishingizni shu haqida ham gapirib bersangiz rahmat biz atilin spirtlarni o'zi tabiatda ham mavjud lekin ular tabiatda juda judayam oz miqdorda bo'lganligi sababli ularni sintez qilish tabiiy xomashyolarga murojaat qilamiz bu borada biz tabiiy xomashyo sifatida kalsiy karbid va ularni ketonlar bilan birgalikda nukleofas reaksiyasi asosida sintez qilish ustida ishlab olib borilgan bu borada sintez qilingan birikmalarni maqsadli yo'naltirish borasida biz kimyo sanoatida turli xil o'sha ekologik iqtisodiy va texnologik muammolarni ham e'tibordan qochirmaganmiz aynan o'sha kimyo sanoatidagi yoki suv omborlarida kanalizatsiyalarda ularni suv quvurlarida yuzaga keladigan hosil qiluvchi tuzlarga qarshi ingibitorlar sifatida foydalanishga ilmiy ishlar olib bordik va buning natijasida aynan o'sha biz sintez qilgan atsitlin spirtlarini quyqa hosil qiluvchi tuzlarga qarshi foydalanilganda ularning miqdorini sakson yetti foizgacha kamaytirishga biz erishdik va albatta buni amaliyotga joriy etish edik demak farmatsevtika sohasida foydasi bor bo'ladi to'g'rimi bu yangiliklarni bu o'sha uh, misol uchun oddiygina mana choy qaynaganda choyni tagida qurum paydo hosil bo'ladi ushbu -huh. qurum ko'payish natijasida bizda nima deydi choyni jimragida ham tiqilla hosil qiladi bu esa o'sha va suvlarni quvur bo'ylab, erkin harakatlanishida yoki o'sha quvurni materiali metaldan iborat metalni oddiy tilda aytganda zanglashiga salbiy ta'sir qiladi biz o'sha muammolarni bartaraf etishga qaratganmiz shuningdek mm -hmm. bundan tashqari neft mahsulotlarini ishlab chiqarishda işte. neftni tarkibiga salbiy ta'sir etadigan mikroorganizmlar ham mavjud bo'lib ushbu mm -hmm. mikroorganizmlarga ka qarshi ham biz biotsidlar ishlab chiqarganmiz ushbu biotsidlarning faolliklarini chuqur ilmiy tadqiqot ishlar olib borilganda ular aynan mana shunday zararli mikroorganizmlarni ellik bir foizdan sakson olti foizgacha kamaytirganini aniqladik mm -hmm. bu esa o'ylaymanki kelajakda bizning uh, sanoat kimyo sanoatini yanada uh, rivojlanishiga o'zining ijobiy uh, uh, ta'sirini ko'rsatadi deb o'ylayman sarunoz albatta bunday natijalarni qo'lga kiritish oson emas tinimsiz izlanish mehnat qilish qolaversa ustozlar bilan birgalikda faoliyat yuritish o'rganish demakdir keling mana shu ilm yo'lida sizga sizni qo'llayotgan ustozlaringiz haqida ham gapirib bersangiz avvalambor bu savol uchun rahmat har bir insonni hayotida eng birinchi ustozni man ota ona deb bilaman avvalambor mana shunday yutuqlarga erishishimda sababchi bo'lgan ota onamga o'z minnatdorchiligimni bildiraman shuningdek bizni har doim yoshlarga keng miqyosda imkoniyatlar berayotgan yurtboshimizga barcha o'zbekiston yosh olimlar yordamida nomidan minnatdorchilik <laughs> bildiraman shuningdek aynan bizni chirchiq davlat pedagogika universitetimizda bizni shu xalqaro konferensiyalarda ishtirok etishimizni o'sha ilmiy tadqiqot ishlarimizni olib borishimiz uchun juda ko'p imkoniyatlar va sharoitlarni yaratib berayotgan bizni har doim qo'llab quvvatlayotgan rektorimiz muhammedov gafurjon isroilovichga ham o'z minnatdorchiligimni samimiy izhor etaman shuningdek bizni mana shunday bilimga ega bo'lishimizda o'zining mehnatini ayamagan barcha ustozlarimni va ayniqsa mana shu ilm yo'lida o'zining mashaqqatini bosib o'tishda yo'nalish ko'rsatgan jonkuyar ustozim ziyodullayev odiljon egamberdiyevichga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman zero bizning tafakkurimiz rivojlanishida ustozlarning mehnati beqiyos deb hisoblayman judayam yaxshi sarvunozxon siz demak aytib o'tdingiz ilmiy ishingiz haqida gapirdingiz lekin mana shu ilmiy ish bilan bir qatorda siz ilmiy maqolalar ham yozyapsiz va xorijda ham demak nufuzli jurnallarda maqolalaringiz chop etilgan mana shularni mavzusi haqida ham gapirib bersangiz qisqacha qanday mavzularda maqolalar yozdingiz rahmat asosiy ishimiz albatta xorijdagi o'sha scops bazasiga kiritilgan jurnallarda nashr etish uchun o'zining ilmiy yangiligi dolzarbligi bo'lishi kerak agar unda ilmiy yangilik bo'lmasa ular qabul qilishmaydi bu borada biz oldimizga birinchi navbatda qo'ygan maqsadimiz Astrin spirtlarning yangi katalitik sistemasini yarat, yaratdik mm -hmm. va sintez qilingan astrin spirtlarini yana kimyoviy xossalarni o'rganish borasida ularning dimirlanish jarayoni amalga oshirdik dimirlanish natijasida hosil bo'lgan mahsulotlar tarkibida biz E, ikkitadan uch pog'na va ikkita o'sha gidroksil guruh tutgan dmer mahsulotlarini sintez qilishga erishdik ularning ichida e, to'rttasi yangi moddalar hisoblanib hmm. ular o'sha xalqaro kembrij bazasiga kiritildi ularning noyob xususiyatlariga to'xtaladigan bo'lsak o'sha e, yigirmanchi asr boshlarida amerika olimlari tomonidan ilk marotaba o'sha dengizdagi umurtqasi hayvonlar tarkibida aniqlangan bo'lib ushbu moddalar o'sha inson organizmiga zarar yetkazadigan turli xil viruslar bakteriyalar hattoki o'sha xavfli bo'lgan rak hujayralarga qarshi xususiyatga ega ekanligi ham aniqlangan keyinchalik ularning miqdori kam ekanligini ya'ni ishlab chiqarishga joriy etish miqdor juda oz bo'lganligi uchun mm -hmm. organik sintezga murojaat qilingan mm -hmm. va butun dunyoda ularning mana shunday noyob xususiyati borligi sababli butun dunyo olimlari tomonidan ushbu organik sintezni ishlab chiqarishga katta qiziqish uyg'otdi va bu borada ham bizlar aynan uning mana shunday muhim bo'lgan biologik xossasini nazarda tutgan holatda biz ularning yangi vakillarini sintez qilishga muvaffaq bo'ldik katta rahmat sarvanozxon ilmiy izlanishlaringizda muvaffaqiyatlar tilaymiz siz kabi qizlar yurtimizda borligidan biz faxrlanamiz sog' bo'ling va albatta hozir ekran orqali tomosha qilishayotgan bo'lsa ota onangizga rahmat deymiz